Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Nuhat haqida bobo kalonimiz Ibn Sino fikrlarini sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, tinglang. Mashhur tib allomasi Abu Ali Ibn Sino o'zining tib qonunlari nomli asarida shunday deydi. Nuhat xillaridan ekiladigani va yovvoyisi bor. Yovvoyisi o'tkirroq, achchiq va tanani ko'p qizdiradiganroq bo'ladi. Lekin ekiladigan madaniy xilining ozuqaligi yovvoyisinikidan yaxshiroqdir. Ta'sir va xossalari. Nuhat organizmga tez o'zlashadi, ya'ni singadi. O'pkani oziqlantiradi. Nuhat ivitilgan suv esa tish og'rig'i va milkdagi issiq shishlar, quloqlar ostidagi shishlarni davolaydi. Nafas va ko'krak kasalliklarida iste'mol qilinsa, tovushni tiniq qiladi. O'pkani har narsadan ortiq oziqlantiradi. Shuning uchun o'pka xastaligida nuhat unidan holvaytar tayyorlab bemorlarga yediriladi. Zinati: nuhatni yeyish va undan malham qilib surtish tanadagi nuqtali qon talashlarni ketkazadi va odamning rangini yaxshilaydi. Shishish va bezlarni davolashda ishlatiladi. Nuhat yog'i temratkiga foyda qiladi. Nuhatning uni yomon xil saraton yaralariga qichmani davolashda ishlatiladi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.